qorin yoki belda, ayniqsa kuraklar orasida to'satdan kuchli og'riq, ko'ngil aynishi yoki qusish kuzatilyaptimi? Bular o't tosh kasalliklari belgisi bo'lishi mumkin. Odatda o't pufagi bilan bog'liq og'riqlar ovqatlanishdan so'ng, ayniqsa yog'li taomlar iste'mol qilgandan keyin paydo bo'ladi. O't toshi turli sabablarga ko'ra hosil bo'ladi, biroq doimiy noto'g'ri ovqatlanish ratsioni eng asosiy omil hisoblanadi. Tolalarga boy, xolesterin va yog' miqdori kam bo'lgan ovqatlarni iste'mol qilish bu kasallik rivojlanish xavfini kamaytiradi. O'zbekistonda o't tosh kasalligi aholini taxminan 15% da uchraydi. Ya'ni 5,5 millionga yaqin kishi bu kasallikdan aziyat chekmoqda. Bu kasallik ayniqsa ayol va katta yoshdagilarda ko'proq uchraydi. O't toshi paydo bo'ldimi, u o'z-o'zidan yo'qolib ketmaydi. Tavsiya etiladigan davolash usuli o't pufagini jarrohlik yo'li bilan olib tashlashdir. Sababi o't pufagi tosh paydo bo'ladigan asosiy joy hisoblanadi. Yaxshi tomoni shundaki, bu tana a'zosisiz ham inson uzoq vaqt hech qanday muammolarsiz sifatli hayot kechirishi mumkin. Afsuski, ayrim insonlarda o't pufagi yo'lida ham toshlar paydo bo'lishi mumkin. Bu esa o'z navbatida oshqozon osti bezi faoliyatini ham buzishi mumkin. Agar sizda qorinni kuchli va doimiy og'rishi, isitma, sariqlik, teri yoki ko'z oqini sarg'ayishi, to'xtovsiz ko'ngil aynashi va qusish kabi belgilar kuzatilsa, zudlik bilan shifokorga murojaat qiling. Bu belgilar o't pufagini jiddiy yallig'lanishini yoki shoshilinch davolanishni talab etadigan o't yo'llari tiqilib qolishini anglatishi mumkin. Med 36 uchun sizlar bilan doktor Dilshod Tursunov.